Assalomu alaykum, qadrli kanalim kuzatuvchilari. Bugun sizga ajoyib uy sharoitida tabiiy niqob tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Bu niqobimiz ajinlarga qarshi yuzni yoshartiradi, yuzimizni tozalaydi, silliq, mayin, tiniq qiladi, azizlarim. Bu niqobni siz bilan birlikda tayyorlab foydalanamiz. Bir dona tuxumimizni sarig'ini olamiz. Endi bunga bir choy qoshiqcha aloe gelini solamiz. Mana bir choy qoshiqcha aloe gelidan solyapman. 4-5 tomchi kokos yog'idan solaman. Siz A vitamindan foydalanishingiz mumkin, o'simlik yog'laridan foydalanishingiz mumkin. Yaxshilab aralashtiramiz mahsulotlarimizni. Niqobimiz mana tayyor. Buni endi yuzimizni tozalab yuvib, keyin foydalanamiz. Men o'zimda hozir sizga surtib ko'rsataman. Azizlarim, yuzimga mana bir qavat surtdim. Bu niqobimiz yuzni oziqlantiradi, silliq, mayin qiladi, tiniqlashtiradi, nurlantiradi azizlarim. Mana shunday qilib uy sharoitida tabiiy niqoblar bilan terimizni oziqlantirib, parvarishlab yurishimiz mumkin. Niqoblarni foydalanishdan oldin oz miqdorda qo'lingizni mana shu tomoniga foydalanib ko'ring. Agar nojo'ya ta'sir qilmasa, allergik reaksiyalar bo'lmasa, bemalol hamma vaqt foydalanib yurishingiz mumkin. Bu niqobimizni haftada 2 marta ishlatamiz. Hamma ishlatishi mumkin, homilador ayollar ham ishlatishi mumkin. O'zimiz uy sharoitida tabiiy niqoblardan foydalanib ham yuzimizni oziqlantiramiz, ham qarishni oldini olamiz. Agar yuzingizda ajinlar bo'lsa, ajinlarga qarshi ham bu niqobdan foydalanishingiz mumkin. Azizlarim, tavsiya qilaman, juda ham ajoyib niqob. Hattoki bir oy davomida bir kurs lechenya qilib yuzimizga foydalanishimiz mumkin. Agar ajinlaringiz bo'lsa, ajinlarni tekislaydi. Mana shunday qilib quruq yuzlarimizni normallashtiramiz. Normal yuzlar ham ishlatishi mumkin. Ozgina qurigandan keyin uje niqobimni yuvaman. Bugun sizga ajoyib niqob tayyorlab ko'rsatdim. Azizlarim, videoni shu yerda yakunlayman. Agar videom yoqgan bo'lsa, fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Bugungi mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.